Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Keling. Keldim. Xush kelibsiz bizni asal do'konimizga. Sof asallar, Mana sof asallar. Xudo xohlasa. Ko'ravering mana. Asalari boqinglar. Ko'proq mana asallar bo'ladi. Turk mahallani Minchnordan joy olib asalari uyalar qo'ydingizda aka? Ha, shu yerda qo'yyapmiz. Mana shu yerga joy qilibsizlarda? 3 uya ushladik. Ha, yaxshi. Rozi bo'lsang kimniki bo'lsa ham. Qochgan asallar. Ha, qochgan asallar. Endi biz ham mana asalarichilikka bog'landikda hozir. Shogirdim bilan kelganmiz. Ya Azizbek yana nima olamiz? Biz ketamiz, oladigan narsamizni mana chalpiklarimizni olib bo'ldi deganda boshladik. Mana shakar suv beribmi, bir narsa beradigan ekan. Asal chiqaradiganlar momni maydalab eritib quyib chiqaradi mana shunaqa.